icadımga bar hayat halkın huzuriga kelaman. Bu daryoqdan biron tog'dan narsa bo'lib ketish mumkin emas. Demak, hadimay bo'lish kerakam. Dunyoni o'z ko'zi bilan ko'rdim va unga ajoyib g'azallar qoldirdim. O'zbek kinosining chinakam jonkuyari. Milliy kino san'atimizga asos solishda fidoilik qilgan o'zbek kinosining ulkan arboblaridan biri Latif Fayziyevning ijodiy faoliyati O'zbekiston kinematografiyasi tarixi bilan chambarchas bog'liq. U o'zbek kino san'ati bilan birga o'sib, voyaga yetdi, shuhrat topdi. U ulkan ijodiy jamoasi yordamida yaratgan bir qancha filmlar bilan ko'zga ko'ringan, dunyoning juda ko'p mamlakatlariga tanilgan kino arboblari qatoridan munosib o'rin egalladi. Uning deyarli barcha filmlarida insoniylik burchiga sadoqat, tariximizni o'rganish g'oyalarini ilgari surishi bilan tomoshabinlar e'tiboriga tushib, kinoshunoslar tomonidan yuqori baholandi. Bugun biz e'tiboringizga ana shu fazilatlarni o'zida jamlay olgan Vatan farzandlari badiiy filmini havola etishni maqsad qildik. Ma'lumki, 60-yillar butun dunyo kino tarixida bo'lganda, o'zbek kino tarixida ham juda bir alohida o'rin tutadigan qism hisoblanadi. Chunki aynan 60-yillar mana ko'p marta hozir oxirgi payt gapiryapmiz. O'sha 60-yillar filmini namoyish qilinganda, aynan mana shu davr o'zbek kinosini kumush davri hisoblanadi. Jahon kinosida ham shuna hisoblanadi. Ya'ni mana shu davrda 60-yillarda, 50-yillarning oxiri 60-yillarning butuni va 70-yillarning sal boshi o'zbek kinosida juda katta masshtab va janr yo'nalishida deymizmi yoki o'sha saviya sifatida deymizmi yoki san'at sifatida qaraymizmi juda bir katta filmlar ekran yuzini ko'radi. Konslager birinchi marta qaysidir ma'noda anatomiyasi ko'rsatilgan, butun ichi bu yuqori saviyada ko'rsatilgan. Hatto o'sha paytdagi eng kuchli filmlardan bittasi deyish mumkin. Aynan mana shu konslagerga bag'ishlangan filmlar ichida bugun tomosha qilayotganimiz Vatan farzandlari filmi. Chunki aynan mana shu konslagerni haliga bir detallarigacha ko'rsatib berishga qodir bo'lgan. Chunonchi bugungi kunda ham muzeyga aylantirilgan o'sha konslagerlarni agar ko'radigan bo'lsak, kuzatadigan bo'lsak, insonga nisbatan, insoniyatga nisbatan shunchalik bir ayanchli, fojiali yondashish mumkinligidan inson nafaqat istirobga tushadi, hatto qo'rqib ketasan. Qanday qilib bu insonlar shu narsaga chiday olganlar? Uyum-uyum ko'zoynaklar, uyum-uyum oyoq kiyimlar. Bular hammasi bir insoniyat uchun fashizmning behad katta bir fojia ekanligining misoli. Bu mash'um urush kimning qo'lida qurol bilan, kimning qo'lida qalam bilan ishtirok etishga farq qildi. Bevosita ssenariy mualliflaridan biri bo'lgan Sarvar Azimovni, u kishining mana shu urush jarayoniga bag'ishlangan konslager hayotini yoritib beruvchi o'zbekistonliklarning mana shu vatan kurashini va hatto o'zini ketidan boshqa millat mansub insonlarni ham ergashtira olganligining guvohi bo'lamiz. Bu 3 bo'limdan iborat filmning o'zi yo'q, nomlanishining o'zi yo'q. Nechog'lik mavzuning murakkab ekanligini, nechog'lik mavzuning shu davr uchun suratga olinayotgan davr uchun dolzarb ekanligini va bugungi kun nuqtai nazardan qaraganimizda qanchalik bu filmning o'z dolzarbligini yo'qotmaganligini ko'rishimiz mumkin. Rejissyor Latif Fayziyev nafaqat ustazoda rejissyor, balki yaxshi aktyor sifatida ham o'z qirralarini namoyon eta olganligini e'tirof etib o'tish joiz. Shuning uchun bo'lsa kerak, barcha filmlarda aktyorlar ansambliga nihoyatda talabchan va yuqori saviyadagi
tajribali aktyorlarni jalb qilishga harakat qilganligini ushbu kartinada ham ko'rish mumkin. Vatan farzandlari filmida o'z davrining taniqli jahon tanigan kino yulduzlarini jalb qilish barobarida o'zbek kinosining darg'alari Shukur Burxonov, Zikir Muhammadjonovlarni yaratgan obrazlari filmning muvaffaqiyatiga bevosita xizmat qilganligini ko'rishimiz mumkin. Mening ustozim Latif Aziz, birinchi 65-yil yilda Nazir xonim olgandan keyin bu kishi shu Vatan o'g'lonlari filmiga harakat qila boshladi. Shunda o'g'lim sen ham qatnashasan deb yurdi. Lekin bunaqa kinolarda ko'rganman, kitoblarda ham o'qiganman. Haligi eshitganmiz musulmon legioni bo'lgan ekan Germaniyada urush paytida. Ana shu voqeani hammasini uzoqimiz yaqin joyda Qibrayda syomka qildik. Bu kinoda qarang, Ozarbayjondan shu paytda donqi ketgan nadallik beragaq deydi, hali uzoq sohil deymiz. Shu kinoda o'ynab donqi ketgan Shasha Gogli keldi. Bu yerdan undan ham zo'r kino bo'lgan haligi odam amfiyada bu yerda emas-ku. Ana unda o'ynagan Valoji Korinev keldi. O'sha paytda butun Moskvani o'ziga ram qilib qo'ygan Massovet teatridan Albert Filozov keldi. Bu yerda Mustafa Cho'qayevni Zikir Muhammadjonov o'ynadi. O'lmas Alixadjayev, To'g'ri Jametov, men hammamiz ana shu kinoda qatnashganmiz. Akasi Latif Fayziyev agar bosh rejissyor bo'lgan bo'lsa, ikkinchi rejissyor o'zining ukasi Polat Fayziyev, ya'ni Habibulla Fayziyev deb o'rganib qolganmiz. Shu ishlagan vagonlardan plenga tushgan odamlarni tushiryapti. Nemislar hali itlamdan kelib tashalyapti ularga. Endi bunaqangi hali haqiqiy darajada olingan syomkani men shunda o'zim ko'zim bilan ko'rdim. Kinoda Rajab Adashpan bor edi, Tursunboy Iminov degan bor edi. Bitta sahnani olishyapti, endi fevral oyida olyapti. Yomg'ir qilib turibdi-da. Endi mana sudrash kerak ekan. Loyda. Haligi nemislardan bittasi. Men ham sal shumli qilib latpaka dedim. Bilasizmi, mening yuragim chatoq. Sovuq suv ham sudrasa bo'lmay qoladi. Desam, Tursunboy, siz o'ynaysiz mana shu epizodda deb. Bechora Tursunboyni tani dubl ustiga dubl 5 marta qildi. Ichimda endi rahmim kelib turibdi, men aytdim, nega shunaqa dedim. O'zim og'aynimni nima deb qiyin ahvolga tushirib qo'ydim deb. Albatta bu yerda rassom Rahimboyevning mehnati juda katta. Qolaversa, u yerdagi aktyorlarni o'sha konslagerdagi ahvolga kirishlari deymizmi? Ularning hammasi albatta Latif Obidovich Fayziyevning mahorati. U yerda asosan aktyorlarni aytadigan bo'lsak, xorijiy aktyorlar, bugun xorijiy aktyorlar o'sha paytdagi deylik Boltiq bo'yi davlatlari aktyorlari ko'p ishtirok etishgan. Deylik Masyulis o'sha paytlarda Qilich va Qalqon filmida Vili Shvarskovni o'ynagan aktyor hammaga tanish bo'lgan, juda bir yuqori saviyada o'ynagan bo'lsa, bu filmda xuddi shunga o'xshagan bir katta fashistlarni boshlig'ini o'ynagan juda bir yuqori mahorat bilan o'ynalgan. Ya'ni aktyorlarni ijrosi o'sha biz bilgan, biz kinolardan tanish bo'lgan o'sha nemis fashist ofitserlarini juda bir yuqori saviyada o'ynaganligini ko'ramiz. Boltiq bo'yi davlatlarining aktyorlari bu filmda bosh rollarda o'ynashini katta sababi o'sha paytda bizda ko'pincha shaharlar ham o'xshagani uchun o'sha Germaniya shaharlariga o'xshagan uchun o'sha yerda filmlar olinardi va qaysidir ma'noda bir stereotip qolibmi bor edi, ularni yuz ko'rinishi ham ko'proq o'xshardi. Ularni deylik o'sha yurishi, turishi, xarakteri ham o'sha aynan Germaniyaga yaqin bo'lgani uchun ulardan olinardi va qolaversa ular shunday bir ampula deydi, aktyorskiy ampula deyiladi. Ular ko'proq o'sha nemis ofitserlarini o'ynagani uchun tomoshabinlarni tasavvurida o'sha to'g'ri o'tirgan edi, yaxshi qabul qilinardi. Endi u paytlar albatta kamdan kam bo'lardi Germaniyadan aktyor taklif qilish. Endi o'zimiz aktyorlar shuning uchun ham ko'proq deylik o'sha nemis ofitserlarining roliga Boltiq bo'yi aktyorlar taklif qilinardi. Endi film asosan deylik o'sha konslager va urush
kuruluşu jarayonlarda bo'lgani uchun bizi aktyorlarimiz bosh rollarda deyarli ishtirok etishmagan. Biz aktyorlarim misol uchun hammamiz sevadigan, hurmat qilib eslaydigan Shukur Burxonov ham bir haykaltarosh usta rolini bir ajoyib qilib o'ynagan. Epizodik bir rol bo'lsa ham, lekin o'shani ham bir yuqori saviyada ijro etishga qodir bo'lgan. Bunaqa bir qator aktyorlarni eslashimiz mumkin. Misol uchun o'sha paytlar kino ekraniga endi kirib kelayotgan O'lmas Alixo'jayev misol uchun o'sha paytda deylik biz hammamiz sevadigan O'tgan kunlar filmidagi bosh rolni Otabekni o'ynaydigan paytdagi davrida kichkinagina bir nemis ofitserini ofitser emas bir serjantga o'xshagan bir rolni o'ynagan bir yirik plani ham yo'qki bir nima lekin o'sha shunaqa roli To'g'on Rejimatov bizni o'sha paytda 26-sinf otilmasin eng biz haligi birinchi deymiz o'sha hozirgi tushunchadagi Gollivud tushunchasidagi kino yulduz ma'nosida birinchi o'zbek kino yulduzi hisoblanadigan To'g'on Rejimatovni ham misol uchun u yerda kichkina bir rol bor. Juda kichkina rollar. Bunaqa rollar juda ko'p. Endi rollarning ichida eng kattaroq yoki Javlon Xavrayevni ham aytishimiz mumkin. Bir kichkinagina juda roli bor. Fashistlar Germaniyasining konslagerlardan biridagi asirlarning hayoti, ularga ko'rsatilayotgan zulm, ularga ko'rsatilayotgan noinsoniy munosabatlar tasvirlanadi. Albatta biz konslagerlar tarixini, konslagerlar tarixiga bag'ishlangan muzeylarni ko'rar ekanmiz, kuzatar ekanmiz, bular ayni haqiqat ekanligini guvohi bo'lamiz. 60-yillarning o'rtasida suratga olinganligiga qaramay bu filmda mana shu jarayonlar juda aniq tasvirlab berilgan va bir qator o'zbek aktyorlari film syujeti va mazmunidan kelib chiqib juda mahorat bilan o'zlariga yuklangan vazifani bajarganlar. O'zbeklardan iborat bir kichik guruhni asirlikka tashlab, sun'iy ravishda asirlikka tashlab, shu jarayonni tasvirga olish uchun, ko'rsatish uchun va ulardan o'rinli foydalanish uchun, kelajak uchun, tarix uchun, kelajak avlodlar uchun filmda ko'rsatiladi. Bu urushdagi umum insoniy qadriyatlar g'alabaga yetaklaganligini, sen men bo'lmaganligini, maqsad bitta, maqsad fashizm zulmidan ozod bo'lish kerakligi. Ana shu narsa bular uchun muhim omil bo'lganligini ko'ramiz. Eng katta o'zbek aktyorlarining rollaridan bittasi bu Zikir Muhammadjonov, O'zbekiston qahramoni. Katta-katta rollarni o'ynagan aktyor ham u yerda deylik o'sha haligi konslagerdagi mulla rolini o'ynagan. Filmi syujetiga bir nazar tashlaydigan bo'lsak, Zikir Muhammadjonovni obrazi o'ta mulla deb berilgan konslagerni domlasi u yoqqa maxsus tushishadiki, aynan o'sha qahramonimiz bilan Salimov bilan birgalikdaki u yerda o'sha qo'porovchilik qilish uchun u yerda bilishlaricha juda katta bir haligi yangi bir qurol ishlab chiqarilayotgandek, bombalar ishlab chiqarilayotganligini bilishib, deylik biz o'sha razvedkamiz u yoqqa yuborishadi. Bular haligi bir yo'lini topib konslagerga tushishadi va u yerda ularni vazifasi ana shuni portlatish bo'ladi va film oxirida ko'ramizki, ular o'z niyatiga yetishadi. U yerda hali aytganimiz Soqov obrazi bor. Bu juda bir o'ziga xos obraz. Chunki o'zi nemis bo'lishiga qaramay o'sha konslagerga tushib qolgan bo'ladi. U paytlarda juda bir mana shunaqa fikr oldinga surilgan, ya'ni nemislarning o'zi ham ko'pchiligi mana shu fashizmga qarshiligi ma'nosida ana shu Soqov obrazini yaratgan haliga aytganim aktyorimiz Korinev oxirida o'sha omborni portlatishga muyassar bo'ladi. Bu bilan u o'sha nemis xalqi fashizmga qarshiligi degan bir g'oyasini ham oldinga surishga bir qanaqadir imkoniyati bo'lgan bo'ladi. Ko'pchilik u tasvirlarda o'zlarining shu yer farzandi bo'lgan Iskandar Salimovni tanib qolishdi va Iskandar Salimovning nomini oqlanishi mana shu tarixiy jarayonda. Bu badiiy film bo'lganligi uchun ham ma'lum ma'noda ssenariy muallifining badiiy to'qimasi. Biroq har qanday badiiy to'qimalar ham qandaydir ma'lum bir ma'noda tarixiy faktlarga asoslanadi va bu badiiy umumlashmalar
ular tariqasida bizga teletomoshabinga taqdim qilinadi. O'sha haykaltarosh Shukur Burxonov yaratgan haykaltarosh obrazining o'zida yo'q. 4 farzandim urushdan qaytmadi. Mana shularning 4talasini nomi mana shu yerda bor. Zarb etilgan bir oiladan 4-5 farzandlarni urushdan qaytmaganligi bu fakt-ku. Faqat biz uchun ssenariy muallifining mahorati ham shundaki urush haqidagi, urush jarayonlari haqidagi, o'sha asrlikdagi insonlarning taqdiri, hayoti haqidagi materiallarni keng ommaga mo'ljallab, tarixiy haqiqatni badiiy bir talqin orqali yetkazib berishini o'zi ham albatta bizda o'sha urush haqida, urush oqibatlari haqida ma'lum bir xulosalar yaratdi. Film adabiy asosining muvaffaqiyati avvalo original g'oya va voqealikka nisbatan yangicha qarash bilan bog'liq. Masalan, urush dahshatlari, uning ayovsiz jabr zulmlari haqida ko'plab filmlar yaratilgan. Biroq bu Vatan farzandlari kino asarining ijodkorlari o'zbek o'g'lonlari nimalarga qodir ekanligini his qilgan holda tomoshabinga yetkazishni maqsad qilgan. Va ko'z o'ngingizda jonlangan tasvirlar xayollaringizni beihtiyor 2. jahon urushi voqealiklariga olib ketadi. Ushbu filmda urush davrida olib borilgan siyosiy jarayonlar bilan birgalikda real voqealikni badiiylik bilan boyitilganligiga ham guvoh bo'lishimiz mumkin. Kino büyük sanat türü hisoblanadi. Kinoda o'sha qolgan tarixni ko'rish bu kuchliroq, kitob boshqa. O'shaning uchun mana shu 20-yillar, 30-yillar, 40-chi, 50, 60-yillarda bo'lgan voqealarni o'sha kinolarda ko'rish bu ko'p narsani o'rgatadi. Bu faqat bizda sal noto'g'ri tushunchalar ham bo'ladi, buni ko'rsa o'shanga ishonadi nima? Yo'q. Bizda hozir aksincha mana shunaqa bir yomon hayot ham bo'lganligini, mana shunaqa bir aldanganligimiz ham, mana shunaqa bir noto'g'ri yo'ldan ketganligimiz ham bugun to'g'ri tushunib baho beradigan tomoshabinlarimiz bor. Endi biz mustaqil davlatda anchadan beri mana yashab o'zimizni ongimizni, tafakkurimizga ega bo'lganmiz. To'g'ri mafkuraviy tomondan o'zini davrida, o'sha davrda olingani uchun xatolar bo'lgan, boshqa yo'nalishda bo'lgani, buni hozir hamma tushunadi, hammamiz o'zimizni tariximiz bundan qochib keta olmaymiz, baribir buni bilishimiz kerak. Hozirgi kunda hamma to'g'ri tushunadi, bu biz xohlamagan ravishda adashib ko'p narsalar qilinganligi ma'lum bo'lyapti, lekin san'atga buni bo'lish kerak emas. Mafkuraviy jihatdan ko'pi hozir bu filmlarga balki unaqa qaramas, lekin ijro san'ati yoki deylik tasvirchini, rassomni, qolaversa rejissyorni qilgan ishlarini albatta biz gapirishimiz kerak. Bu filmlarni saviyasi qanchalik yuqoriligini, o'zbek kinosi tarixida qanday yuqori saviyada filmlar olinganligi, ayniqsa mana shu tarixiy filmlar, o'sha tarixiy jarayonlarni ko'rsata olganligini va bu yerda xalqni ham o'ziga yarasha katta o'rni bo'lganligini ko'rishimiz kerak va yoshlarimiz buni bilishi kerak. Voqealar endi 45-yil aprel oyi fashistlar Germaniyasini mag'lub bo'lishi arafasi va mag'lub bo'lishi aniqligi va ularga askarlar yetishmayotganligi frontda. Mana shu konslagerda xizmat qilayotgan askarlarni endi frontga jalb qilinishi va vaholanki bu yerni zavod maqsadida yana qayta ishlashdan umidvor bo'lganlar. Latbekam xalqni dardini aytib oladigan kinolari bo'lgan, o'ylagan gapini ustidan chiqadigan, hech orqaga qaytmaydigan bir rejissyor edi. Latvakam to'g'risida gapirganda doim birinchi degan narsani qo'yish kerak. Latvakam birinchi shu oliygohni bitirib keldi Moskvada. Birinchi O'zbekistonda kinochilar uyushmasini ochdi. Birinchi rangli tasvirda kino oldi. Birinchi keng ekranli kino oldi. Birinchi balet oldi, birinchi operani oldi. Va birinchi mana shu tarixiy kinolarga qo'l urgan odam shu. Men o'ylaymanki, mana shu filmning baynalminalligi, shu asrlik aynan turli millat, e'tiqod,
tilga mansub insonlarning bir maslak yo'lida birlashtirganligini va hammasi oxir oqibatda urushga qarshi noming o'chsin urush deb barcha onalarni, o'zbek onalarni, boshqa millat onalarini va to'rtta farzandini urushga yuborib uni tirik kuta olmagan osha usta farzandlaridan faqat nomigina qoldi. Bir qarang osha panoga. Farzandlarining nomini ota chekyapti. Axir bu qaysi ota uchun oson? To'rtta farzand dog'ini ko'tarish. Ana shu narsalar o'zi insoniyatni tinchlikka chorlaydigan lavhalar emasmi? Shuning uchun ham men o'ylaymanki, bu filmning dolzarbligi bugungi kunda nihoyatda nihoyatda muhimki, hay insoniyat, ko'zingizni oching. Bu urush bu insonni hali hech qaysiga bir g'alaba olib kelgan emas, o'z manfaati yo'lidagi g'alabani olib kelgan emas. G'alaba hamma vaqt o'z ozodligi uchun kurashganlar tomonida. O'zbek askarlari haqida albatta tarixchilar oldida o'rganilajak muammolar, o'rganilajak masalalar albatta bugungi kunda talaygina. Qolaversa, aynan mustaqillik tufayli bugungi kunda arxiv eshiklari ochilib, shu bugunga qadar mutlaqo maxfiy grifida saqlanayotgan materiallar ochilishi bilan oydinlik kiritish, aniqlik kiritish imkoniyati vujudga kelib, aynan mana shu dolzarb mavzuni davom ettirish uchun ta'kidlab aytaman, bugungi kunda imkoniyatlar ochildi. Bu yo'llar, chegaralar ochilganligini, arxivlar eshiklarini ochilganligi. Ana shunday filmlarni yana yangi materiallar asosida teletomoshabinlarga, kino tomoshabinlarga taqdim qilish imkoniyati bugungi kunda vujudga kelganligini ta'kidlab o'tishim kerak. Biroq bu film o'sha 60-yillarning o'rtalarida suratga olinganligi bilan aynan o'sha davr nuqtai nazaridan o'sha davr imkoniyatlari va mafkuraviy cheklanishlariga qaramasdan kino tomoshabinga yetkazib berishga intilganligi bilan albatta aktyorlarning kino ssenariy mualliflarining xizmatlarini bu yerda e'tirof etish lozim. Bu o'z paytida albatta ateistik kurash avj olgan bir paytda, milliy cheklanmalar avj olgan bir paytda o'zbek filmda mana shunday filmni suratga olinishini o'zi yo'q. Buni kino tomoshabin kinoni ko'rganda o'zi shunday bir xulosaga kela oladi.